G'arb shifoxonalarini birida bir ayol bemor bo'lib yotar edi, musulmon ayol. Uni qaragani bir eri xotin turardi, yosh eri xotin. Ertaga ketdi shu yerda. Tinmay xizmatda turishadi. Hali dori olib kelgan, hali ovqat yegizayotgan, hali kuldirayotgan, hali gaplashayotgan. Bu ayolga, bemor ayolga qarayotgan hamshira ayol g'arblik. Hayron bo'lib so'radi. Bu kampir kim bo'ladi sizlarga? Yigit aytdi, meni onam bo'ladi. Haligi xotin aytdi, meni qaynonam bo'ladi dedi. Haligi hamshiraning taajjub yana ortdi. Ha bo'pti, bu yigit u onasiga qarayapti ekan. Ha bu kelin nimaga bunday qilib yaxshi muomala qiladi? Kelindan so'radi. Nimaga bunaqa muomala qilasiz? Ahyonda kampirga qarab yig'lab ham qo'yasiz. Hozirda ayollar hech kimga bunaqa xizmat qilmay qo'ygan. Boyaga ayol aytdi. Bu ayol meni kuyovimning onasi. Kuyovimning roziligi onasining roziligida. Kuyovimning roziligi onasining roziligida. Onasini rozi qilsam, kuyovim mendan rozi bo'ladi. Uylanadiganlar, shu onam sendan rozi bo'lsa, men sendan rozi bo'laman deb qo'ying-da boshida. Ha? Jizni shikoyat qilmaydi onangizdan xotin. Mana shu aka-ukalarim shularda xafa qilmasang, men sendan roziman deganda jizni shikoyat qilmaydi ulardan. O'zi siz xotinga shikoyat qilasiz onangizdan. Aka-ukalaringizdan. O'zingiz ochib qo'yasiz-da, katta qilib darchani. Endi shamol kelib chiqib ketaveradi. Hamshira ayol, bu g'arblik hamshira ayol o'yga toldi. Meni ham bitta o'g'lim, bitta qizim bor. Bir yilda bir telefon qilsa qiladi, bo'lmasa yo'q. Ora-chirada bir munosabat sababli yig'ilib qolsak, shunda bir-birimizni hol-ahvolimizni so'raymiz. Agar ertaga men ham qarib kasal bo'lib, shifoxonaga yotib qoladigan bo'lsam, meni shifoxonaga yotganimni biroq bilmaydi ham dedi. So'ngra boyaga ayolga aytdi. Nima majbur qiladi sizni bunaqa bir muomala qilishlikka qaynonangizga? Bu musulmon ayol javob berdi. Dinimiz shunga buyuradi. Dedi, oyat hadislarni o'qib berdi. Bizning dinimiz nima? Ona kim dinimizda? Ota kim? Tavhid nima? Oq bo'lish nima? Birrul validay nima? Hammasini tushuntirib berdi. Hamshira aytadi, Allohga hamdlar bo'lsin. Uni so'zlarini eshitib islomni qabul qildim. Keyin bir musulmon kishiga turmushga chiqdim. Undan farzand ko'rdim. Keyin musulmonlar yurtiga ko'chib ketib yashadik. Islomdan avvalgi hayotimni hayot hisoblamayman dedi. Bu ayolning iymonga kelishiga nima sabab bo'ldi? Boshqa bir musulmonni o'zini onasiga qilgan muomalasi. Birrul validay. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.